qilar xorijiy investitsiyalar turizm masalalari qo'mitasi a'zosi senator Anvar Mirzaahmedovich To'ychiyev bizga mazmun mohiyatini ochib beradilar. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli rais, hurmatli senatorlar, hurmatli yig'ilishimiz ishtirokchilari. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ilg'or innovatsion islohotlar, yangilanish jarayonlari har bir sohada yangicha ruh, o'ziga xos yondashuvlarni talab qilmoqda. Ayniqsa davlatimiz rahbari tomonidan har tomonlama puxta o'ylangan, uzoqni ko'zlab olib borilayotgan ochiq, pragmatik, faol tashqi siyosat yo'nalishidagi muhim tashabbuslar natijasida O'zbekistonning xalqaro maydondagi nufuzi tobora yuksalib bormoqda. Uning zamirida xalqimizning ko'p asrlik tarixi, madaniyati, an'analari, qadriyatlari, milliy manfaatlari mujassam. Sizlarga ma'lum, so'nggi vaqtlarda ayrim chet el fuqarolari tomonidan O'zbekiston davlat suverenitetiga, hududiy yaxlitligiga, xavfsizligiga zid bo'lgan davlatlararo milliy diniy adovatni keltirib chiqaruvchi O'zbekiston xalqi shani, qadr-qimmati, tarixini tahqirlovchi ommaviy chiqishlar hamda harakatlar sodir etish holatlari uchrab turibdi. Tinchlik va osoyishtalikka rahna soluvchi bunday chiqishlar keng jamoatchilikda chuqur xavotir uyg'otmoqda. Ta'kidlash joiz, O'zbekiston Respublikasi milliy qonunchiligida bunday o'ta qaltis va xavfli ommaviy chiqishlarni sodir etgan chet ellik fuqarolarga hamda fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga nisbatan huquqiy ta'sir choralarini qo'llash nazarda tutilmagan. Vaholanki bunday qilmishlar tufayli davlat va jamiyat manfaatlariga sezilarli darajada zarar yetkazishi mumkin. Bugungi ko'rib chiqayotgan qonun aynan ana shunday huquqiy bo'shliqni to'ldirish maqsadida ishlab chiqilgan. O'zbekiston Respublikasida chet el fuqarolarining va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi ushbu qonunga ko'ra bundan buyon O'zbekiston Respublikasida bo'lishi nomaqbul deb topilgan chet el fuqarolari fuqaroligi bo'lmagan shaxslar ro'yxati yuritiladi. O'zbekiston Respublikasining davlat suverenitetiga, hududiy yaxlitligiga, xavfsizligiga zid bo'lgan, shuningdek, davlatlararo ijtimoiy, milliy, irqiy hamda diniy adovatni keltirib chiqaruvchi O'zbekiston xalqining shanini, qadr-qimmatini yoki tarixini tahqirlovchi ommaviy chiqishlar qilgan yoki harakatlar sodir etgan chet el fuqarosi yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxslar ushbu ro'yxatga kiritiladi. O'zbekiston Respublikasida bo'lishi nomaqbul deb topilgan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni ro'yxatga kiritish, uni yuritish tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadi va Tashqi ishlar vazirligi tomonidan yuritiladi. Ro'yxatga kiritish O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalarining kengashlari hamda maxsus vakolatli davlat organlarining taqdimiga asosan amalga oshiriladi. Ro'yxatga kiritilgan chet el fuqarosi yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxs O'zbekiston Respublikasi hududiga belgilangan muddatga kiritilmaydi va unga nisbatan qator cheklovlar joriy etiladi. Xususan, 5 yil davomida O'zbekiston Respublikasi hududiga kirishi, O'zbekiston Respublikasi hududida bank hisob varaqlarini ochishi, ko'chmas mulkni sotib olishi, davlat mulkini xususiylashtirishda ishtirok etishi, moliyaviy va shartnomaviy munosabatlarga kirishishi taqiqlanadi. Ushbu qayd etilgan taqiq va cheklovlarni qo'llashda ro'yxatga kiritilgan shaxslarga mulk huquqi asosida tegishli bo'lgan O'zbekiston Respublikasi hududida joylashgan xususiy mulkini begonalashtirilishi, ya'ni sotishi yoki hadya etishi bundan mustasno. Agar ro'yxatga kiritilgan shaxs chet el fuqarosi yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxs O'zbekiston Respublikasida vaqtincha turgan yoki doimiy yashayotgan bo'lsa, unga O'zbekiston Respublikasidan chiqib ketishi uchun 10 kunlik muhlat beriladi. Ushbu shaxs belgilangan muddat ichida ixtiyoriy ravishda O'zbekiston Respublikasidan chiqib ketmasa, ichki ishlar organlari tomonidan belgilangan tartibda deportatsiya qilinadi.
chet el fuqarosining yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxsning ro'yxatda bo'lish muddati 5 yilni tashkil etadi va u ro'yxatga kiritish uchun asos bo'lgan sabablarni ushbu muddat ichida bartaraf etadigan bo'lsa, muddatidan ilgari belgilangan tartibda ro'yxatdan chiqarilishi mumkin. Hurmatli senatorlar, mazkur qonunning qabul qilinishi pravordada O'zbekiston Respublikasining hududiy yaxlitligi va daxlsizligini buzishga chaqirayotgan davlatlararo, millatlararo va dinlararo adovatni qo'zg'ayotgan shaxslarga nisbatan o'z vaqtida va samarali huquqiy ta'sir choralarini ko'rish imkonini beradi. O'zbekistonning davlat suvereniteti va mustaqilligini hurmat qilish bo'yicha talabga barchaning, shu jumladan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning ham to'liq rioya qilishini ta'minlashga xizmat qiladi. Ushbu qonunni ishlab chiqishda ko'plab xorijiy davlatlar tajribasi o'rganilgan, xususan Qozog'iston, Ozarbayjon, Polsha, Rossiya, Belarus, Ukraina, Xitoy Xalq Respublikasi kabi qator xorijiy davlatlarda ularning suverenitetini, mustaqilligini shubha ostiga oluvchi chiqishlar qilgan chet el fuqarolarining mamlakat hududiga kiritilishi cheklovchi qonuniyat va amaliyot keng qo'llanilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Shularni inobatga olgan holda, hurmatli senatorlar, sizlardan ushbu qonunni ma'qullab ovoz berishlaringizni so'rayman. Rahmat.